Yesin Sinema takdim etti. Demek siz mecbur kılgansız. Vazgeçtiniz mi? Ha? Nagralar uygu tapşırmakçıydınız balanı. Eslediniz mi? Men balanı almakçıydım. Danyar, ustaz, teşvişsiz kop. Men özüm alaman deyip şu nagran gödekini aldı. 5 yaş geçe balı yürmedi. 2 maratabı operasyon kıldırdı. Ana endi Şvetsiyaga alıp gitti okutuş için. Bala kabiliyetliyken. Şunun için okşayı kabul kıldı bu yerde. Okşu için pul verdi devlet önge. Şimdi bana iyisiz geçişti mi? Danyar uyalsın mı? Ya siz uyalışız gereği mi? Ha? Hullas, onlar bile gepleşsiz ayıp koyayım. Hop. Bolamını kayyol bile bozayım. Tortu bolaman. Onlarını sudge veremen. Verin sudge. Biz demokratik devlette yaşayalımız. Kayyarge borsanız borin. Kanun bor, kayda bor. Sud eşitip bir kararge keledi. Men bolamdan geçmeyemem. Erim geçkeller. Bunun alakası yok. Eri hatun bitti aile. Demek siz razı bo'lgansiz şunga. Eriz sizsiz qilolmasin bu işini. Hop mu? Boring. Qaysi sudga borsangiz boravering. Bu sizning ishingiz. Tushundingiz mi? Hali siz ham javob berasiz. Tushundingizmi? Bo'lma baribir nima qilib bo'lsa ham tortib olaman. Men qarang. Siz unutmang. Biz qaysi davlatda yashayapmiz. Buni unutmang. Bu yerda qonun bor, qoida bor. Xohlagan joyingizga boring. Ha, aytib qo'yay. İkinci bu xonamga kelmeyin. Artık bu turkini görmeyin. Uyatsız. Assalomu alaykum Murshod aka. Danyor, yaxshimisan? Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Rahmat. Tan joyi sog'mi? Yaxshi yuribsizmi? Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Bemalol, labay Murshod aka. Yaxshimisan ish qilib? Yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. Kelin, qizim, yaxshimi? Yaxshi. Hammalari sog'-salomat. Hammasi tinchmi? Tinchlik, salomatlik mana. Bu yerda ham birozgina zerikib qoluvdim, bir joy topib ijaraga bir kichkinagina kafeçi ochib oldim. Ha, yaxshi. Shu yerda yana ozgina rivojlanish masalasini ko'rib chiqayotgan edim. Sen hech tinch o'tirmaysan. Ha, bunaqada kasal bo'lib qolasan. Bilasiz-ku, Murshod aka, xibirlab turishim kerak-da. Yaxshi, yaxshi. Danyor, men qilayotganim bezovta qilmayapman-mi ish qilib? Yo'q, bemalol, gapiravering. Murshod aka, nima gap? Bugun kelin opasi qaynaga chin keldi. Ha. Siz ham oldingizga bordimi? Ha. Sizlarga telefon qilsa, telefoningizni o'chirib qo'yibsizlar. Men deydi, bolamni qaytarib olaman. Bolam orqasidan pul topishyapti deydi. O'zini bolalarini tashab qo'yib, meni bolam orqali pul topishyapti. Bolam orqasidan yashashyapti. Sudga topshiraman.
Doniyor telefonu ko'tarmayapti deydi. Men aytdim, 7 yil oldin bolangdan voz kechganingda men uni boqib olmoqchi edim. Shunda Doniyor qo'ying ustoz, qiynalib qolasiz deganda. Albatta. Doniyor boqib oldi, 4 yoshgacha yurmadi. Uni operatsiya qildirdi. 2 martalab. Men endi 7 yoshga to'lganda bola kerak bo'lib qoldimi dedim. To'ppa to'g'ri. Men dedi, o'shanda ruhiy zo'riqishda edim dedi. Men bolamdan kechmaganman. Bolamni qaytarib olaman dedi. Hey Murshod aka, odamlarga ham hayronsiz-da. Hamma bo'lgan voqealardan yaxshi ham o'zingizda xabaringiz bor. Qancha boshida kerak emas deb boladan voz kechib qizchani qanaqa bir qiyin ahvolga solib qo'yishdi. Esingizda bor. Endi hozir shuncha fursat o'tib, shuncha vaqt o'tib, bularni qilayotgan ishini qarang. Men qanaqasiga bu qizchani orqasidan kun ko'rishim mumkin? Bu meni qizim-ku, Murshod aka. Bularni shunchaki gapirayotgan gapi meni aqlimga sig'maydi-da. Odam ham shunchalik bir tubanlikka boradimi, Murshod aka? Begona bo'lsa ham mayli edi. Shunchalik xafa bo'ldim men bulardan. Shuni g'alvasi uchun ham anchadan beri telefonimni o'chirib qo'ygandim. Ishdan chalg'imasin, yoki bir qizim ko'rib qolmasin, kelinis ko'rib qolmasin qo'ng'iroqni deb. Mayli insof bersin, lekin bunchalikka boradi deb o'ylamagandim bularni. Mayli insof bersin. Mayli. Siqilma. Bular Shvetsiyada menimcha bolalarga ancha pul to'laydi deb o'ylashsa kerak. Pulli bo'lamiz deb endi qizi kerak bo'lib qopti. Men bir advokat bilan gaplashaman. Ehtiyot chorasini ko'rib qo'yishimiz kerak. Ularda hamma narsa kutsa bo'ladi. Bu gapingiz to'g'ri. O'zim ehtiyotimni qilishim kerak baribir. Albatta. Lekin hali qonun nima deydi? Mayli, bir gap bo'lar, Murshod aka, xudo xohlasa. Mayli, sen ishdan qoldirdim. Xo'p, Murshod aka salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Siz ko'p o'ylamang. Hamma sizga tushib ketadi, xudo xohlasa. Bahor oylarida qizim 2 haftalik ta'tilga chiqadi. Balki borib qolarmiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bo'pti, hammaga salom ayt. Xo'p, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. O'zingni ehtiyot qil. Toba. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akam kelibdilar-ku. Iha. Qachon? Bilmasam, ancha bo'pti. Senga qo'ng'iroq qilmadimi? A unda qayerda ekan? Domda ekan. Yolg'iz qolganlar kelibdi. Kimdan eshiting sen? Ertalab Begi bilan gaplashayotgandilar, shuni eshitib qoldim. Ha, mayli. Menga qara. Uni puli tugagan. Kechqurun uydan xabar olganday bo'lib borgin. Savol berma, xo'pmi? Hech narsa so'rama. Shunchaki xabar olgani uyga keldim deb 4-5 sum tashlab kelgin. Xo'pmi? Xo'pmi? Bildirmasdan pul tashlab kel uyga. Xo'pmi? Keyin men o'zim borib xabar olaman. Hech narsa dema, xo'pmi? Xo'p dedi. Mayli. Bunda men xonamda bo'laman. Mayli. Mashina haydashni bilasanmi? Bilaman. Ko'raylik-chi, qanchalik qo'lingdan kelar ekan. Senga omad. Qani hayda. Qo'rqmaysanmi? Yo'q, qani ketdik. Risolat, sekinroq. Sekinroq hayda. Qo'rqmayman degandingku. Risolat, sekinroq. Sekinroq. Risolat, sekin dedim. Nega bunchalik qo'rqyapsan? Sekinroq hayda. Bo'ldi, ishondim. Ortga qayt. Yaxshi haydar ekansan. Yana biroz yuraylik. Yo'q. Men siz haydayver. Sen bilan boshqa mashinaga chiqmayman. Tushunarli. Sekinroq. Dada, mumkinmi? Ki?
Nima gap? Dada, mana bularni tushunmayapman. Oddiy narsa bu bola. Mana qara. Mana bu birinchi grafa. Bu chiqib ketgan mashinalarni ro'yxati. Mana bu oyni buyurtmalari. Bu oyniki. Ha. Mana bu yilning boshidan tushgan buyurtmalar. 3-chi grafa. Mana bu xulosa. Mana shu narsalar, mana shu spiski bilan shu bilan to'g'ri kelish kerak. Tushundingmi? Mana shu yerda xato qilmaslik kerak. Tushunarli. Tushunarlimi? Ha, chiqib ketishi kerak bo'lgan mollari qaysi biri? Umi. Mana bu yerni ko'rsang, ilova. Ilova qilib berilgan. Ko'rdingmi? Oxirida. Unga qo'shimcha. Yil oxirigacha chiqarishim kerak mollarni. Ha, ha. Hozir mana shu grafa bilan shug'ullangin bo'ldi. Shu oyni ishi bilan shug'ullangin. Buyurtmalari bilan. Xo'p. Bo'ldimi? Alo? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasiz? Restoranda qizlar bilan ovqatlanyapman. Hazillashma. Aldaming. Aldamayapman. Nimaga aldayman? Dadajon izdalay, ovozlar eshitilyapti. Yo, dadam yo'q, ofitsiant keldi. Unaqa dema, urush boshlama, yo'q joydan. Xo'p, men keluvdim. Ishxonangiz yonidaman. Nega kelding? Ovqatlanmoqchiman siz bilan. Chiqasizmi? Hozir. Dada, kelinis ovqatlangani chaqiryapti, borasizmi? Yo, meni vaqtim yo'q. Men keyinroq ovqatlanaman, ishim ko'p. Xo'p. Hozir tur chiqaman. Xo'p. Ichkarida bo'laman. Xo'p, xo'p. Dada, ha? Ovqatlanishga bormaysizmi unda? Ha, boraver, boraver. Uyda ko'rishamiz. Xudo xolasa. Bayl, boraver. Rahmat. Manzuraxon, keling choy ichamiz. Yaxshi borib keldingizmi? Voy, nichu? Qayerdan quyosh chiqdi? Tinchlikmi? Yaxshi borib keldingizmi, Manzuraxon? Quyosh qayerdan chiqdi? Issiqqina choy damlagandim, hozirgina. O'tiring, choy ichamiz. Issiq choyni o'zingiz damladingizmi? Ha, o'zim, o'z qo'llarim bilan damladim. O'tiring. Va nihoyat kelinligingiz esingizga tushib qoptimi? Ha, bo'lar ekan-u. Bir xonadonda yashaymiz. Urushib talashib yurmaylik. Keling, o'tiring. Rahmat. Rosa charchaganman. Manzuraxon, kasalxonaga bordinglarmi? Bordik. Homilador ekanmi? Yo'q. Xudo xolasa berib qolar Allohim. Keling, o'tiring, choy iching. Ataylab choy damlagandim siz uchun. Keling, o'tiring. Gaplashib o'tiraylik. Voy mayli, qo'ymadingiz. Kiyimlarni almashtirib chiqing, xo'p. Xo'p. Shaytonni o'zi. 180 dan yuqori yurdi. Bu bilan birga boshqa mashinada yurmayman. Bo'ldi, tushundim. Xavotir olma. Aka, men anchadan beri mashina haydamagandim. Chunki juda ham sog'ingandimki. Rohatlandim. Sizga katta rahmat. Unga o'rgatishni keragi yo'q. Ertaga uning haydovchilik guvohnomasini olamiz. Olgan taqdirda ham men u bilan birga mashina haydamayman. Biroz cho'chib turibman. Mayli, Nijat. Ketishim mumkin. Buni nishonlashimiz kerak. Xo'sh, nima yeysizlar? Bilmadim. Kebab yesak-chi? Mayli. Xo'p. Keling. Yaxshi o'tiribsizmi? Keling.
Va, charchamadingiz Moziz Manzura? Ha, hozirroq charchadim. Ham sovib qoldi. Rahmat. İçin. Oling Manzura xon. Yo, mayli shart emas. Voy, buncha shirin. Novat qo'shdingizmi, shakar qo'shdingizmi? Nima qo'shgansiz? Bir mazza qilib choy ichelik dedim-da, ikkalamiz gaplashib, chaqchaqlashib. Yana qo'ying. Voy, rosa shirin choy ekan. Juda ham yoqimli ekan-a. Men siz uchun damladim-da, Manzura xon. Voy. Vay, zo'r ekan. Yo. Qo'rqib ketdingizmi? Qis-qis. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisan? Yaxshiman, keling o'tiring. Nima? Men bilan ovqatlanganga kelib qoldim. Siz bilan ovqatlangim keldi. Mahvona qandilar? Uyga ketdilar. Doktorga bordingmi? Bordim. Xo'sh, nima dedi? Ozgina shamollagansiz dedi. Muzda ichib yurasan dedi doim. Xo'p, nima ovqat etamiz? Bitta dona ko'za sho'rva etdim sizga. Nega bitta? Meni qo'rdim to'q. Unaqasi ketmaydi, birga yeymiz, xo'p? Mayli, o'zimiz pishirgan oshni birga yeymiz. O'zimiz pishirgan? Shunaqa qilib, men bilan ovqatlanganga kelib qoldim. Rahmat. Osh bo'lsin. Kosa olib kelmadi-yu? Mayli, shunaqa yaxshi. O'zidan yeymiz-a? Bo'pti, unda o'rtaga qo'yamiz. Hop. Ye. Ovqat ham yo'q ichdim. Qog'oz. Nima bu? Nima? Assalomu alaykum. Dada, bu men sizni farzandingizman. Men sizni va oyimni juda qattiq yaxshi ko'raman. O'ylaymanki, sizlar ham meni. Kimki bu? Bizniki. Aldamayapsanmi? Yo'q. Ota bo'lamanmi? Sen sevaman. Endi baqvat baqvat ovqat yeysan, ha? Ha? O'tir. O'tir, o'tir. Hozirdanmi? Hozirdan. Bugundan boshlab endi ko'p-ko'p ovqat yeysan. O'zingiz yedirib qo'yasmi endi? O'zim yediraman. Yo'q, o'zim yeyman. Yo'q, o'zim yediraman. Nima yegin kelyapti? Voy, o'zim yeyman. Ol. Bitta o'zing uchun emas bu. Nima yegin kelyapti? Qulpnay. Sho'rba drin. Dovchami? Buncha ko'p savol berasiz. Senga gapirmayapman men. Qani? Qizmikin, o'g'ilmikin? Hali kichkina u. Menga farqi yo'q.
yaxshiyam sen borsan. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum dada. Rahmat. Nega kech qoldingiz? Shu bitta yangilik bo'lib qoldi. Yangilik? Shuni nishonladik. Tinchlikmi? Ha. Qanaqa yangilik? Ha. Jimmy. Aytasanmi? Qanaqa yangilik? Aytasanmi? Men kimlarni almashtirib tushay? Eshitaman. Dada mana. Nima bu? Orqasini o'qing, xat. Assalomu alaykum bobojon. Bu men. Sizlar bilangiz. Men hal juda ham shirinman. Nahotki bo'lsam kerak. Siz meni bobom bo'lganingizda faxrlanaman. Xudo xolsa siz bilan ko'rishamiz. Doktor Layton. Eğer siz bilen görsek, beni yüzümden uyuyup babacan, görüşümüzü arzu ayak deme. Görsek, siz bilen mesafet oynayınız. Belki bulamaz. Ben siz yaş görmem babacan. Rostam mı? Ha, Rost. Hazırlaşmayapsanmı? Yok. Rahmet bolam. Dede bularken sende. Siz baba bolasız. Hazırmaz mı? Yok. Ke bolam. Tabrikleyme seni oğlum. Bahli bol. Sağ bugün. Koşa karakim bolam. Kelin. Hay kelin. Kızım. Men Mansurga va'da bergandim. Qachon nabirali bo'lishimni eshitgan kunim sizlarni o'qishga yuborib, bitta mashina sovg'a qilaman deb. Ertadan boshlab bemalol o'qishga borishlaringiz mumkin. Tushunarlimi? Rahmat bola. Dada, rahmat. Rahmat. Mayli. Muhammad yosin. Baba. Qayerdasan? Eshitdingmi? Eshitdim. Xohlagan mashinamizni berarkanlar. Nimaga gapirdingiz odamni uyaltirib? Nima qipti? Ertaga o'qishga borarkanmiz. Baribir noqulaydi, dadacham bilganlar. Nimadan uyalasan? Endi ko'zlariga qanday qarayman? Ko'zlariga? Sen meni ko'zlarimga qaragan. Xayrli kech. Yaxshimisan? Iyimisan? Yaxshiman. Yuzi chiroyli bo'lib qoldimi? Evet. Patron xo'jayinning pullari ko'p narsaga qodir. Hammasini go'zallashtira oladi. Ha, shunday. Salom qizlar. Xayrli kech. Bu qiz kim? Yangi qiz keldi. Nega bu meni yoqtirmaydi? Turk tilida gapir. Xo'p, tamam, hozir. Nima uchun bu qiz meni yoqtirmaydi? U qiz hech kimni yoqtirmaydi. Qo'yaver. İsmi nima? Gulsum. Meniki Oygul. Meniki Risolat. Tanishganimdan xursandman. Sen kaç yaşdasın? 19'da.
Vay. Sen hali yosh bolasan-ku. Nima ish qilasan? Men hamshiraman. Demek, belki başka grupa o'tibdi da. Shunaqa o'xshaydi. Mayli, men xonamga ketdim. Ozgina dam oling. Tanishganimdan xursand bo'ldim. Mayli, men xonamga ketdim. İçmaganmısız? İçmaganmısız duvanmı? Masırcı, çay içtim. İskını çay içtim. İndi uçayım yürüp mü? Bu arayın çayı yok kırtlaşın. Hop. Hadi. Yürüyün. Yine çay bir arasam mı? Yürüyün çay içeyemiz. Vay. Ne mi buldu bunlar ki? İçmagan durdu. To'xta. Ovqat bormi? Nega? Nimaga ovqat? Qornim ochdi. Kech bo'ldi, uxlash kerak. Bu soatda nima sizni qorningiz ochadi? Men-ku homilador bo'lgan. Kechasi ham tinchlik yo'q. Thank you.
Assalomu alaykum, guruh. Assalomu alaykum. Assalom. Men sizlarni o'qituvchilarman. Meni familiyam Toshbo'latov Erali. Men sizlar bilan bugun tanishuv soatida tanishim kerak. Marhamat qilib o'zingizlarni tanishtirsanglar. Parizo Jumatova. Sizniki? Toychiyev Asror. Nurmamatov. Yaxshi. Yorqulov Jamshidbek. Xurshid Hayitov. Rixsiboyeva Durdona. Sizniki? Mansurov Mansur. Mansurova Rohila. Demak, sizlar akasingizlar? Sizniki? Muhammedjanov. Rahmat. Bugungi birinchi darsimiz tanishuv soati bo'lgani uchun men sizlarni yaxshi qoidalar bilan tanishtiraman. Ortiqcha ruchkangiz bo'lsa berib turing. Hozirgi ko'p avariyalar, ya'ni kim avto to'qnashuvlar haydovchilarni qoidalarni bilmagani sababli. Nega ruchka berding? So'ragani uchun. Kim bu sizlardan iltimos? Bilmadim. Qoidalarni yaxshi bilib. Ayniqsa yo'lda, ya'ni kim qurilda ketayotganda telefon vositalaridan kamroq foydalanish kerak. Juda ham. Nega berasan? Hozir o'zi so'rab turdi-ku. Tanisanmi? Tanimayman. Ortiqcha ruchka bo'lgani uchun berdim. O'shaning uchun qoidalar. Qani ortiqcha ruchka iloji boricha avtobus. Hushyor bo'lib. Yo'q, boshqa ortiqcha ruchka. Bugungi mavzuimiz yo'l transport qoidalari. To'xta, maqam qara. Ko'zingdagi qo'rquvni yo'qolt. Ko'ling jayindami? Onda boshlaymiz. Darini, tomog'ini oxirgi shikim olib borasin. Dem olmay turasin. Keyin mundan azg'antay dem olib turib, darini astin tutasin. Dem bu nafasmidi? Ya. Buni asalga botirmoqda. Balg'a batirsang, o'zing yaxshi bo'ladi. Bir haftadan beri tomog'im shilinib ketdi. Asalga botirmasdan yuta qoling. Harakat jasab ko'r. Yapsan. Sen epladik bu. U ham udalaydi. Buni men bu ishni qila olmayman. Aniqmi? Aniq. Aniq qo'lingdan kelmaydi. Yo'q. Kelmaydi qo'limdan. Kelmaydi dedim-ku. Bo'pti. Buni qimmat narsa degan edinglar-ku. Endi buni ham pulini to'laymanmi? Voyimdami? Bu sendagi qarapayim un edi. Bahali tovar emas. Qarapayim un edi. A? Oy, oli, esimni chiqarib yubording. Aytmaysanmi shuni qo'limni tiqib o'tirmay ichiga?
Menga qara. Sen bo'z bilan gaplash. O'ldirib yuborsin, men bu ishni qilmayman. Katta gunohni bo'ynimga olmayman. Shu dorisini deb qanchadan qancha odamlar o'lib ketadi. Ota-onasi farzandsiz qolishadi. Qo'limdan kelmaydi. Undan ko'ra hamshiralik qilib qarzimni uzganim yaxshi. Patron seni Mirbek kelib kelmaydi. Mirbekka bar qo'y. Undan keyin uyimni qaytarib olaman degan edim. Qanday? Qaysi pulga qaytarib olasan? Bu yo'l bilan ishlab topmayman. Agar shu ishda ishlab turib uyimni qaytarib olsam, otam go'rda tik turadi. Qo'limdan kelmaydi. Sizlarga bitta taklifim bor. Bu ishni menga o'rgating. Hamshiralikdan ko'ra bu ishdan ko'proq pul topaman. Aniqmi? Aniq. Sen xo'jayin bilan gaplashib ko'r. Shoshmachi. Sen bu tilni qayerdan bilasan? Men ko'p tillarni bilaman. Sen xo'jayin bilan gaplash. Otangiz vafot etgan bo'lar. Sen o'zbekmisan? Ha, o'zbekman. Chiroyli gaplashavering. Yo'lingizdan qoming deyapman sizga. Chiroyli qiz ekansiz. Birga ketardik uyingizga. Oy, Mansur. Sen gapni tushunmaysan shekilli. Qo'y vor. Mansur, men Qo'rg'on tepa degan qishloqdanman. Rostdanmi? Bu oyim katta bo'lgan qishloq-ku. Rostdanmi? Ha. O'zim bormaganman-ku, lekin oyim ko'p aytib berardilar. Nima? 18 yoshli qizi-ya? Ha. Ammo. Xudo sabr bersin. Qizing vafot etdi. Что ты сказала? Анна, сабрли боль. Нет, нет, я не верю. А да? Да-да. Намаге Рахиле дебязлиген? А менге Набиран ким келтіреді? Рахиле келтіреді ма, сен келтіресам ма? Набиран ким алып келсе, машина ушаникен.